Hurmatli obunachilar, mana 21 million so'mga sotilibdi mana shu sigirimiz. Mana mana shu sigir ham baraka bo'lyapti. Oldim, tutolmayapti. Necha pul berding aka? 20 million so'm sigirimiz. Kerak. Bolasi xunajin aka. 20 million so'm berishgan. Yana bola 18 million berishyapti. 4 litr 5 litr suti bor deyilyapti. Akalar necha puldan bo'ldi bundan ovozlar? Xunajin ekan a? Hurmatli obunachilar, buni ovozi qaranglar, maz, вообще dahshat ovoz ekan. Молодец. Zo'r boqilibdi. 60 ming so'mdan baraka bo'lyapti, 60 ming so'mdan kilosiga. Mana unga nima deysizlar? Shu odam bo'yi turibdi, odam bo'yi. 170, 180 bu odam bo'yi. Shu dahshat ovoz ekan. Voy, молодец. 57 ming so'mdan baraka bo'libdi. Tarozga ketishyapti otgan akalar. O necha pul bo'ldi sigir? Pulini so'raman. Buni so'rashmabdi omon. Aka necha pul bo'ldi? Xunachi 8 million so'm bo'libdi mana mana shu xunachi akalar mana. Aka mana ular baraka bo'ladi. Aka necha pul bo'ldi novvos? Oldingiz 13,5 million so'mga olinibdi mana mana shu. Novvos aka. Aka novvoscha oldingizmi? Necha pul bo'ldi aka? 83 bo'ldi. 8 million 300 ming so'mga olibdi mana mana shu novvoscha akamiz. 83. Barakasini bersin. Aka, novvoscha oldingizmi? Oldingizmi yo sotyapsizmi? Necha pul deyapsiz aka? 12 million deyapti. 12 million so'm kami bor deyapti. Novvoscha. Chiroyli novvoscha ekan. Bu aka necha puldan bo'ldi novvoschalar? 7,5. 17,5 million so'm bo'libdi ikkovida mana. Ketdi mana ikkita novvos. Aka sizga necha pul bo'ldi? 11 million 700 ming so'm. Tog'a novvoschalar necha pul deyapsiz? Yo'q, 13,5, 11. Unisi 13,5 million so'm kam bor ekan, mana 11 million so'm kam bor ekan. Ikkovi ham novvoscha. Aka olindimi novvoslar? 11,5 so'radi, 18 so'radi. 11,5 million narigisini so'radi, bunisi 8 million so'm so'radi. Chiroyli novvoslar ekan. Aka mana mana shu sotilib 13 million so'm sotilib mana shu novvoscha. Novvos chiroyli akalar. Hurmatli obunachilar, mana mana novvos, mana unisi, mana unisi. 23 million 800 ming so'm bo'ldi, uchovi. Hurmatli obunachilar, mana mana shu ikki novvosni 15 million so'mdan so'rashyapti. 15 million so'm kam bor deyilyapti. Aka necha pul bo'ldi ularchi? 12 million. 12 million. 12 million 700 ming bo'libdi, bu birinchi deyapti. Aka necha pul bo'ldi ularchi? So'ramabdi aka, shopir aka. Bo'ldi, beramiz. Bu novvos necha pul bo'ldi o'zi? Novvos. Aka novvos. Novvos necha pul bo'ldi aka? Necha pul bo'ldi aka? 16 million. 16 million bo'ldi novvos. Aka necha pul bo'ldi? 23 ming deb qo'ydi, o mustar berdi. Aka necha pul bo'ldi novvoscha? 9 million 800 ming bo'libdi. Aka novvos necha pul bo'ldi? 33 million bo'ldi, hurmatli obunachilar. Tog'a xunajinmi bu? Novvoscha. Necha pul bo'ldi? Xabarim yo'q ama. Yo'q, bilmas ekan tog'a. Hurmatli obunachilar, mana novvosni ko'ringlar. 58 ming so'mdan so'rayapti ekan aka, berilmayapti ekan. Joning sog' bo'l. Shu zo'r novvos ekan, katta novvos. Bilan bo'ldi. Aka uzr ha. Bu novvos qaranglar, hurmatli obunachilar. Dahshat. Voy dod. Вообще, asha, o ana asha akadan ham baland turibdi-da, u asha. Akalar, vosh, mana shu ovoz baraka bo'lyapti. 60 ming so'mdan totib bering deyapti. 1 tonnadan baland chiqadi deyapti. Aka, nechi pul bo'ldi sigir? 18 million bo'libdi. Boqilgan aka. Ori, ori. 8 million 700 ming so'm bo'libdi mana shu. Aka, nechi puldan bo'ldi bo'zanglar? Nechi puldan bo'ldi? 9 million 400 ming nargisi bo'libdi, 10 million 200 ming so'm bunisi bo'libdi. Aka, bo'zang oldingizmi? Nechi pul bo'ldi? 11 million 200 ming bo'libdi mana shu xunasimcha akalar. 11 million 200 ming. Aka, nechi pul bo'ldi? Har xilmi? 9 million 600. 9 million 600 ming so'm bo'libdi mana shu. Ha, 19 million 600 ming so'm tashlab. O, narga bilan mana ikkovi. Akalar, xunasi sotildi. Nechi pul bo'ldi? 21 million 500 ming so'mga sotilibdi ikkovi mana. U pastdagi bilan mana u. Aka, nechi pul bo'ldi? 12 million sotilibdi.